Mendan xalqingizni qo'yib yuborishimni so'rayapsiz. Buni Xudo amr etganmish. Uni juda qudratli deyapsiz. Menga uning qudratini isbotlovchi karomatni ko'rsatingchi. Asoni olib yerga tashla. Bu oddiy ko'z boyloqchilik shohim. Chapdaslik. U ilonga vino ichirib qo'lga o'rgatgan. Qarang shohim. Sehrgar hammani ko'zini chalg'itib, chap qo'li bilan harakat qiladi. Marhamat, shohim. Sizlar aldoqchilarsiz. Xudoyingiz hech qanday kuchga ega emas. Men iltimoslaringizni rad etaman. O'zing ham xalqing ham bu sarkashliging achchiq azobini tortasanlar. Butun Misr boshiga dahshatli o'lat yog'iladi, og'ir dardlarga mubtalo bo'ladi yurting. Qaraylar. Xudoning mo'jizasi. Sizlar Xudoning qarg'ishiga uchraysizlar. Yana bir sehru jodumi, Muso? Asoni olib, suvga tekkiz. Qarang shohim. Qon emas bu. Bor yo'g'i mayda qizil qum. Xalqimning o'z xudosiga sig'inishi uchun bu yerdan ketishiga ruxsat bermasang,
Xudoyim, sen bilan xalqingni pashshalar galasiga talatadi. Bunga nima deysan? Oldiniga Nilning suvi qonga aylandi. Keyin baqalar hujumi boshlandi. Bu avvalgisining oqibati. Keyin bitirib ketdik, pashshaga talandik. Bizni xudolar qudratliroq. Sen haliyam halkımga karşı mısan, haliyamını koyup yuvarmaysan mı? Bor yo'g'i oy tutilishi, oyga quyoshning soyasi tushgan. Bir soatdan keyin u yana ko'rinadi. Bizga nima javob qilasan, shoh? Men xalqingni ozod qilmayman. Hech qachon ozod qilmayman. Unda xudovandimning kalomini eshit. Men ertaga butun Misrni kezib chiqqim. Bu zamindagi jamiki to'ng'ish farzandlar, ha u hayvon bolasi bo'lsin, ha dalada bug'doy yanchayotgan cho'rining bolasi bo'lsin, hammasi o'ladi, hattoki Fir'avnning to'ng'ichi ham. Ey Misr hukmdorlari, eshiting. Ilgari hech qachon bo'lmagan va bundan keyin ham hech vaqt bo'lmaydigan eng mash'um dod faryod butun Misrni boshga ko'taradi. Kun botganda bir tutamdan sop giyohini olib qo'zicha qoniga botiringlar-da, uni eshiklaringizni to'sini va yondoriga surib qo'ying. Berkinsangiz ham, baribir Xudoning qahridan qochib qutula olmaysizlar. O'g'ling o'ldi. Ketsin hammasi. Xohlagan tomoniga ketsin. Ularni ozod qilaman.